Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi muayyan yashash joyiga ega bo'lmagan hamda ma'lum bir sabablarga ko'ra ko'chada qolib ketgan fuqarolarni boshpana bilan ta'minlamoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, boshqarma huzurida tashkil etilgan reabilitatsiya markazida mehr-saxovat uyi ham faoliyat yuritmoqda. Aynan mana shu yerda uysizlarga yashash joyi bilan birga issiq ovqat, issiq kiyim-kechak berilib, tibbiy yordam xizmati ham ko'rsatilmoqda. E'tiborlisi, mazkur imkoniyat va qulayliklar uchun fuqarolardan hech qanday mablag' talab etilmaydi. Bularning barchasi mutlaqo bepul. Bir sutkan ichida, so'nggi sutning ichida 50dan ortiq fuqarolar mazkur markazga murojaat qilgan. U chegaralanmagan, har qanday fuqaro murojaat qilishi mumkin. Agarda masalan, ayrim fuqarolar uydagilar urushib chiqib ketgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Uydan chiqib ketgan bo'lsa, ularni birinchidan aniqlashtiriladi, ularga qanaqa yordam kerakligi aniqlashtiriladi. Uyga qaytarish imkoni bo'lsa, uyga qaytarish choralari ko'riladi. Agarda uyi yo'q bo'lsa, haqiqatda yashashga joyi yo'q bo'lsa, mana shu markazda yashayveradi. U bo'lish muddati chegaralanmagan. Agar ish bilan ta'minlash imkoni bo'lsa, ishga yaroqli fuqarolar ish bilan ta'minlanadi. Tibbiyot yordamiga muhtoj bo'lgan fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatiladi. Ayrim fuqarolar pasportini yo'qotgan bo'lishi mumkin. Fuqarolar pasporti yaroqsiz holatga kelgan holatlar aniqlansa, ularga fuqarolik pasportini berish choralari ko'riladi. Ichki ishlar bosh boshqarmasining rasmiy saytida mazkur markaz haqida va u yerda olib borilayotgan ijobiy faoliyatlar haqida to'liq ma'lumotlar yoritib boriladi doimiy ravishda. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, markazga nafaqat O'zbekiston, balki chet el fuqarolari ham murojaat qilishi mumkin. Ularga ham har qanday vaziyatda yordam beriladi. Agarda fuqarolar murojaat qilmasa, poytaxtimiz mehmonlari shunday fuqarolar ko'rib qolsa, ko'chada boshpanasi qolib ketgan fuqarolarni ko'rsa, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidan 71-281-9032 raqamiga murojaat qilishlari mumkin va ichki ishlar xodimlari ularni shu markazga joylashtiradi. Yoki bo'lmasa yaqin o'rtadagi profilaktika inspektoriga ham murojaat qilish mumkin.